Assalomu alaykum, Omad Tur Group obunachilari. Ko'pchilik so'ragan bomba aksiyaga start berdik. Toshkentda 10 dona bilet. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Urganch Toshkent yo'nalishina 10 dona biletni mutlaqo tekinga qo'yib beraman. Buning uchun ishlatish kerak. Bizadan kelasiz. Urganch Toshkent yo'nalishi bo'ladimi, boshqa yo'nalishlarına bo'ladimi? Avia biletlarini sotib olasiz. Albatta, hamma yerlar bilan solishtirgan holda bilet sotib olasiz va ism familiyangizni qog'ozda telefon raqamingiz bilan yozib, ko'z oldingizda barabana solamiz. 14 fevral, ya'ni sevishganlar kuni jonli efirda g'oliblarimizni e'lon qilamiz. Hamda siz xohlagan Urganch Toshkent yo'nalishina biletlarimizni mutlaqo tekinga biletni qilib beramiz. Unutmang, shu g'olib insonimiz siz bo'lishingiz mumkin. Albatta, Instagram profilimizga obuna bo'lgan holda kelishingiz kerak. Ha, aytgancha, aksiyamiz 4 ta. Ya'ni Urganch, Shovot, Bog'ot va Beruniy filiallarimizdan ham amal qiladi. Onlayn xarid qilsangizlar ham bemalol bo'laveradi. Eslatib o'tamiz, g'oliblarimizni yutuqlari fevral oyina amal qiladi. Hamma hammangizni Omad Tur Groupda kutib qolamiz.